তারা তো মুখুর লাইল হল manga dasturxon solinglar kim bor kelmaydi qozonni oldiga kelmaydi sen qo'qoma sen kattasan bildingmi yuzilapa keling choy ichib olaylik nimaga qanday yana bitta cho'pich kerak ha ana o'ta yordamga yana kelaymi
Ha, o'tir turib o'tdi. Sutga toring. Yahvolona gapdir. Ha, bu yahvolona to'g'ri. Maniki. Yahvolona. Yahvolona. Otyapti. Otyapti. U ayiz oldidan. Mashinadan hali ham alanga suvda shekilida. Ha. Mashinadan nima bo'lgan? Tarixni muhrlaydi xolos. Besh panja bo'lib yo'l. Bu shashindinglar. Qaynagan. Mana yang'a yo'q bu. Mana shular yong'o emas. Mana. Ta yaqinlashdi. Bo'lmas, yaxshi. Qo'y bir chekiga bolalar tilmas. Yetta menga kesib oladigan bo'lib qoldi. Ko'kat. Ustig'i mana bu. Bangdagi bizdami? Yo'q, hammasi.